Ya qara, o'zi to'g'ri kelyapmizmi yo'qmi? Menimcha to'g'ri kelyapmiz, chunki akam shu uchun turganda. Vo, ana qarang. Akam burchagida do'kon bor deganda. Do'kon ham bor ekan. Ha, o'sha yerdamikan? Ja baland uyli ekan-a. Ha, balandligini qo'yaver, u rangini qaragin, bu chiroyli, chiroyli uylar. Zor, zor. Bu boy mirza amakini o'g'lida, o'sha. Ha, o'g'li. Rahmatli yani Abdusharof akani. Ha, ha, ha. Ha, to'g'ri, to'g'ri. U qanaqa bu yerga kelib qolgan? Xullas, 5 yil oldin shaharga o'qishga kelaman deb, o'qishni bitirib shu yerda qolib ketdim-da. Ha, yaxshi. Ha, tushunarli. Ularni qomada chopib, vazirlikka ishga kirib qoldilar. Ha. Xotini ham shaharlik. Iye. Ha. Toshkentliklar ham. Ha. Qishloqqa qizini berar ekanda. Ha, endi yaxshigina pul topgandan keyin beradi-da. Xullas, 5 yil oldin shaharga keldilar. Ha. O'qishni bitirib, omadlari chopib, vazirlikka ishga kirib qoldilar. Ha. Akam aytishi bo'yicha biz 4 oy peshonamiz yerga ishqab topgan pulimizni ular bir oyda topar ekan. Yo'q. Ha, o'shaning uchun ham shaharlik tekkandi. Ha, yo'masan bizdek oddiy odam bo'lganda shaharlik qizi tugul itini ham bermasdi, tog'a. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Mana u, mana u eshikdan kiramizmi endi shunda? Shu yerdan kiramiz. Voy, bu juda baland-ku, ha. Qani, yurchi. Qani, yurchi, kir. Xo'p, baland. Liftda chiqaveramizmi, tog'a? Lift? Ha? Siz nimadan chiqib o'tirmaysiz? Shundan olib chiqib qo'y. Mana narvondan chiqaveramiz biz sizlar bilan. Tog'a, kuch ham ishlatib o'tirmaysiz bunda. Shundan bosasiz, olib chiqib qo'y. Yuring. Hozir shunaqa bo'lib ketganmi? Qani, boshla o'zing. Shahar, shaharda, baribir, tog'a. Kuchami ishlatib o'tirmaysiz. Yopray. Ye. Qo'rqmang, qo'rqmang, qo'rqmang. O'zi ko'tarilib ketar ekan-ku, ha? O'zi olib chiqib qo'yadi. Ha, yaxshi. Hali nimasiga mos ekan-da bu ranglariga. Chiroyli, chiroyli. Keldikmi? Ha, keldik. Qani chalchi. Assalomu alaykum yanga. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Akani mumkinmi? Ham qishloqlar edik. Ha. Hozir. Boy Mirzaga ham xushloqlaringiz kelibdi. Ya. Endi shaharliklarda shunaqa bo'lsa kerak-da endi. Ha, eshikni ochib qo'ydi-yu. Ha. Kirin degan bo'lsa kerak, tog'a. Qani, kir bo'lmasang. Kirin, tog'a. Endi o'zi aslida Ostonaga kelgan mehmonni bizni qishloqda ichkariga taklif qilinardi. Bildingmi? Voy bo'y. Qarang, uyi. Jo shahar chaqib qurgan ekanlar. Mayli, kir ichkariga. Ostonada ko'rish bo'lmaydi. Shuni yopib qo'ying. Ha, uy yopish kerakmikan? Endi bilib bo'lmaydi shaharu. Ha, yop. Ha, qulluq, qulluq. Rahmat, rahmat. Nasib qilsin. Ha. Yaxshi. Ertaga safarga ketaman. Hammasi yaxshi-kuya, shu qishloqdoshlarim jonga tegdi-da. Kelaveradi, ketaveradi. Kelaveradi, ketaveradi. Ha, ota-onang, aka-ukang bo'lsa-ku yaxshi-kuya.
amakini, qo'shnisini jiyaniman deb eshikda serrayib turadi. Tanimasam, tushingda ham ko'rmagansan ularni. Boymurza aka, ham qishlog'ingiz keldi. Xo'p, hozir. Ha, yana bittasi keldi shekilli. Kutib olay shuni. Bo'pti, gaplashamiz. Ya Abdulla, ke. Assalom. Yaxshimisan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qani? Yaxshimisiz aka? Marhamat. Yaxshimisizlar? Kelinglar. To'g'ri. Qani. Xo'sh, hamqishloq. Qalaysizlar? Yaxshi, rahmat. Qishloq tinchmi? Yaxshi, tinch. O'z yaxshimisiz? Ha, rahmat. Siz yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Xush kelibsizlar. Rahmat. Xush vaqt. Qaysi shamol uchirdi? Xullas, sahoba aka, Abdukarim aka bilan birga 5-inda kelgandik. Xo'sh. 5-inda kelgandik. Sahoba aka bir joyga kirib keyin o'taman, sizlar o'turinglar degandilar. Sahoba aka bilan bularni o'g'illarini o'qishga kirgizish masalasida kelgandik. Qaysi sahoba aka? Ana u dadangiz do'stlari Kamol ota bor-ku. O'shalarning o'g'illari aka. Xullas, o'g'illarini o'qishga kirgizishmoqchi edi. O'qish kiradigan edi, o'shanga oldingiz kelgandek aka. Ha, yaxshi. Ha, aytgancha bugun safarga chiqishim kerak edi. Xo'p, mashina chaqirib qo'yganman. Yo kechqurun, yo ertalab chiqib ketishim kerak. O'tirib turinglar hozir. Bularga choy berib yuboring. Bu so'rashmasdan ham maqsadga o't degandek qaysi shamol uchirdi deydi-ya? Yo'q, tog'a. Biz qishloqda avval mehmon bilan so'rashadi. Ana lekin bir ahvol so'rashadi. Tog'a, idishlarning chiroyliligini qarang. Yangam shahardanligi bilinadi deb. Uzumni olib bering. Qo'y ochib ketdi. Ya, temaganing ma'qul, olganing bilinib qoladi. Qo'y. Ha, qishloqda kelgan mehmonga avval choy beriladi. Ha. Agar mehmon erkak bo'lsa, o'sha uyni erkagidan ayoli choyni uzatib yuboradi. Endi yangamga aytdilar, qo'y. Keling, yanga. Mayli. Til uchida bo'lsa ham oling deb qo'ymadi-ya. To'g'ri. Mayli, mayli. Ol, choyni ol, qaytar. Ha? Ne qog'iz o'yas? Men chaqirdimmi? Chaqirmasa ham kelaverarkan-da, ha? Ha, safarga bugun ketyapsizmi? Ha, yo'q, ertaga. Ularga shunaqa dedingiz-ku? Ataylab aytdim-da. Hmm. Tezroq ketsin degan ma'noda. Pishirib qo'yibdimi? Jonga tegdi. Oyog'ini kiydini-chi? Bo'ldi, bo'ldi. Xavotir olmang, ketadi. Ketsin-da ish qil. Ketadi. Qani. Tur. Dadam ham salom aytib o'rgim borib, oldiga o'tgan deganlarda bekorga akam, nima qilasizlar u yerda? Bormanglar deb bekor ketmagan ekan-da, tog'a. Tur, tur. Tur, ketdik. Ketdik. Ha, ha, ha. Ha, o'tirmaysizlarmi? Yo'q, dadam salom aytib o'rgandir, o'shanga chiqib keluvdik. Salomat bo'lsinlar. Ha, choy ham ichmabsizlar? Yo'q, rahmat. Ichdik, rahmat. Rahmat. Xo'p, xo'p. Kelib turinglar. Ha, xo'p. Bizning qishloqda mehmonni eshikgacha kuzatib qo'yishadi.
Uyini ayoli ham chiqib xayrlashadi. Endi nima deysiz? Men ham o'qish bitirib shaharda qolaman deb yuribman atoqa. Shaharlik bo'lish yomon ekan. Mehmonni yoqtirishmas ekan. Shunaqa ekan. Boy Mirza aka ham mana shaharlik bo'lib ketibdi-ku. Bizni qishloqda. Tog'a. Ha? Ha, namuncha qishloqda, qishloqda deb o'rasiz. Ha, bilaman qishloqda qanaqa ekanini. Men o'qishni bitirib, o'zim qishlog'imga qaytaman, shaharda qolmayman. Ha, yasha, to'g'ri qilasan. Mayli, yur. Men 2-3 kunga safarga ketyapman. Yana qishloqdan mehmon kelsa, uyiga olib kirib o'tirmang, ha? Voy, Boymirzaka. Rashki mehmon, ha? Bilaman, qiziqmisiz? Siz borligingizda kirgizmayman-ku, yo'ligingizda qo'yamanmi? Ha, endi. Yana gap yo'qda gapda endi. Lekin o'zingizlar kelsa kirgizaman. Ha, o'zingizlar kelsa yaxshilab mehmon qiling, xo'pmi? Yana aytib o'tiribman, kuyov uyda hech narsa yo'q deb. Yaxshilab mehmon qilib, keyin kuzating. Sizni uyaltirib qo'ymayman. Uyaltirib qo'ymaysiz, bilaman. Ha, agarda o'sha qishloqdagida kelib, bezlik qilib uyga kirmoqchi bo'lsa ayting. Uyda erim yo'qlar. Erim yo'q paytda men uyga mehmon kirgizmayman deng. Xo'pmi? Xo'p, bo'ladi. Yaxshi o'tiring. Xavotirmang. O'zingizni ehtiyot qiling. Rahmat, yaxshi yetib oling. Tezroq qayting, sog'inib qolaman. Ha, ha. Bo'pti, yaxshi yetib oling. Ha. Rais bo'a. Bizga kelgan ma'lumotga ko'ra vazirlikdan bir odam kelar ekan. Menimcha shu yaqin orada kelib qoladi. Kelsin, kelsin. Endi baribir namuna ko'rsatishimiz, ularni oldida uyatga qolmasligimiz kerak-da. Albatta, albatta, albatta. Şuna qilib mana qishloqda 256 ta xolvarimiz bor. Buning orasida to'qlari bor, o'rtachalari, albatta nochor yashatganlar ham yo'q emas. Ash qilib uyalib qolmaylik deymanda, rais bo'a. Bo'p, bo'p, bo'p. Mumkinmi? Iya, iya. Keling. Assalomu alaykum. Keling. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingiz, rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshi. Marhamat. Marhamat. İlahi amin. Qishlog'imiz bundan keyin ham obod bo'lsin. Allohu akbar. Xush kelibsiz. Qadamlaringizga qasamlar. Xushvaqt bo'ling. Bu kishi mahalla fuqarolar yig'ini raisi, rais bo'a. Men tuman hokimiyatidan. Ismim Sanjar. Sanjarbek. Men respublikadan. Ismim Boymirza Teshayevich. Bilasizlarmi? Bu galgi safarimiz sal boshqacharoq. Xo'sh. Biz jamoamiz bilan kelishgan holda har bir viloyat va tumanlardagi cheka qishloqlarga borib, har bir xonadonga kirib, ularni tibbiy ma'lumotini tekshirish bo'yicha monitoring o'tkazganmiz. Sizning tumaningiz, qishlog'ingiz meni chekimga tushgan. Endi bu masala bizning qishloqda yomon yo'lga qo'yilmagan. Rais ota. Bilasizmi? Oldindan tayyorlab qo'yilgan xonadonlar bo'lsa men kirmayman. Aytib qo'yay. Men o'zim tanlab har bir xonadonga kirishim kerak. Mayli, mayli. Istagan xonadonni o'zingiz taqillatib, o'zingiz tanishishingiz mumkin. Bu qishloq bo'ladi. Bir uyda bor madaniyat ikkinchi uyda bo'lmaydimi? Buyruq shunaqa. Sajalbi, la baras bo'l. Mana bu ishda yordam beradilar. Xo'p. Bo'lmasam vaqt ketmasin. Siz bormaysizmi? Boraman, boraman. Birgalikda. Yuringlar, mashinaga. Marhamat. Marhamat.
Xullas mana shu bizning tumanning qishloqlari. Rais bova? Avvalo bey. Qani bir qishloq haqida Boymirza Teshayevichga so'zlab bersangiz. Endi qishlog'imizda 256 ta xonadon turadi. Da. Endi ochiqini aytish kerak, ichida o'ziga to'qlar ham bor, o'rtaxonlar ham bor. Afsuski nochor yashayotgan oilalar ham yo'q emas. Ha, bizning maqsadimiz ham shu nochor yashayotganlarni holidan xabar olish. Shuning uchun keldik. Qanday yashayapti, qanaqa bo'layapti, nima bo'layapti, hammasini ko'rib bilib ketamizda. Tumanimizda bu ish yaxshi yo'lga qo'yilgan. Nochorlardan xabar olamiz, moddiy ko'mak ko'rsatamiz. Mana rais bova o'zlar juda yaxshi biladilar. Har bitta xonadondan xabar olinadi, holidan, yaxshi yomon kunida yonida bo'linadi. Nima deysiz rais bova? Qishloq xalqi bir-birini juda yaxshi biladi. Shunday. Yaxshi kun bor, yomon kun bor. Qishloqning xalqi doimo hamjihat. O'sha borib, yaxshi kunida, yomon kunida xizmat qilishadi. Aytmoqchimanki, mehr oqibatli. Ha, rais ota. Qishloq vrachlik punktidan xabar olishyaptimi? Har bitta xonadondan. Tumandagi kazaxonadan kelib qishloqni bir ko'rikdan o'tkazishadi. Yaxshi, ko'ramiz. Tekshirib ko'ramiz. Endi rais ota. Ko'p gapirilyapti. Tumanlarga boryapmiz. Lekin gap bo'layapti-yu, amalda boshqa narsa bo'layapti. Shuni tekshirish uchun keldik-da. Mana shu xonadon kimniki? Ha, ko'k darvoza. Bu Sabr Sartaroshchiki. Ha, shu yerda to'xtab qoldik. Ha. Sanjar bey, sizlar bemalol chiqib gaplashinglar. Men bir xonadonga kirib chiqishim kerak. Xo'p bo'ladi, rais bova. Qani keling, mehmon. O'zing olib kirib. Xo'p. Siz tuman markazida bo'lib turing. O'zim telefon qilib chaqiraman. Qani keling, marhamat. Sabr ota. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kelinglar, kelinglar. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Sabr ota, yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Charchamayapsizmi? Rahmat. Qani? Bu kishi respublikadan. Ha. Tumanimizga mehmon. Bir ish bilan kelgan. Aholini turmush tarzi, qishloq hayoti bilan yaqindan tanishish uchun kelibdilar. Xo'p, mayli, mayli. Qayerdan kelgan bo'lsanglar, ish kerak kiringlar. Otaxon. Qani? Biz respublikadan keldik. Qishloq hayotini o'rganish uchun. Qanaqa muammo, nima bo'layapti? Doktorlar kelyaptimi? Tekshirib turibdimi? Ha, ha, ular kelishyapti. Xo'p. Kelsa ha, xabarab turish, hammasi yaxshi. Mahalladanchi? Mahalladan ha, xabarab turishibdi. Endi bunday gap. Men sizlarni mehmonga chaqirganim yo'q, to'g'rimi? Ha. O'zingizlar o'z og'ilaringiz bilan keldinglar. Demak, sizlarni bu yerga Xudo ham taolo yuborgan. Endi Xudo ham taolo yuborgan mehmonni men uyga taklif qilmasam Allohning oldida gunohkor bo'lib qolaman. Chunki ish kerak ekan, marhamat. Ko'p joyga borishimiz kerak. Marhamat. Qani, kelinglar. Bizning qishloq bir piyola choy ustiga gaplashamiz. Bizning qishloq odamlari mana shunaqa. Eshigini tayiga keldingizmi, mehmon qilmasdan qijonatmaydi. Qani, yuring. Qani. Yaxshi bo'ladi, yuring. Qani, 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 qani kelinglarchi. Bismillahirrohmanirrohim. Kelinglar. Kelinglar mehmonlar. Qani, qani, qani. Marhamat. Marhamat. Yo, bismillah. Bismillahirrohim. İlahi amin. İlahim, Xudoyim taolo xonadonlarimizga tani sog'lik, xotirjamlik, tuv barakatlarni bersin. Alloh akbar, xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'lay. Xo'sh, qog'oz bilan so'rasam men qo'yaman. Xo'p, xo'p, xo'p. Qani, hey, bu narsa bo'lsa olib kelinglar, ey. Sabr ota. Og'ir bo'lishmasin. Biz turamiz. Ha, aytganday. Sizlar bilan meni xonadonimga hozir faiz kirib keldi. Sizlar mehmon atoyi Xudo deyishadi. Sizlarga katta rahmat kelganinglar uchun. Salomat bo'ling. Salomat bo'linglar. Sabr aka. Labe. Familiyangiz Rahimovmidi? Ha, ha, ha. Rahimov. Sabr tog'a. Kamchiliklar bo'lmayaptimi? Ayo, ayo, ayo. Gaz, svet. Hammasi joydami? Hammasi joyida, hammasi joyida. Ha, yaxshi. Rahmat. Yaxshi. Hammasi joyida. Boymirza Teshayevich. Ha, ha, og'ora bo'lmasangiz bo'lardi-ya. Mana shirinliklardan.
biz turamız. Ko'p ovora gerçilik kerak emas. Ayoy, ovora gerçiligi yo'q. Biz endi bu sizlarni rizqi nasibalar. Endi xonadonga kirganda-ku bu narsa zaten ish kerak edi, sizlar nasibalar. Xo'p. Olinglar. Sabr dada. Labi. Sizni ism familiyangizni yozib oldim. Xo'p. Endi shundoq enam aytsangiz ismlarini yozib olardim. Ha. Hozir o'zi kiradi, o'zi aytadi hozir. O'zi aytadi. Yo'q. O'zingiz aytsangiz bo'ldi. Shunday yozaman, qo'yaman, bo'ldi. Hech narsa kerak emas. Endi bilasiz, xizmatchilik, borgan joyimizni, hammasini, manzilini, kimni yashaydi, qanaqa odamlar yashaydi, hammasini yozib olishimiz kerak, bu yerga hisobot berishimiz kerak. Tushundim, tushundim. O'zi kirib qoladi hozir, kirib qoladi. Bo'lmasa, o'zingiz yozib bering, shundoq. Sizning familiyalaringiz. Xolamni. Xo'p, xo'p, xo'p. Xo'p. Aytgandim-ku sizga, bizning qishloq insonlari mehmon do'st deb. Qani, oling. Mana. Xilipinoy Jo'rayeva. Amaki, Xilipinoy degan ism juda chiroyli ism-ku. Bu nimasi yomon? Shuni aytishga uyaldingizmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Men uyalganim yo'q. Faqat bizda qishloqda umuman er-xotin bir-birini ismini aytib chaqirish bu hurmatsizlikka kiradi. Unda nima deb chaqirasizlar? Chol kampir deb chaqirasizlarmi? Ha, shunaqa ham deymiz. Yoki bolalarni ismini aytib chaqiramiz. Shunaqa. Ha, esladim, esladim. Bobom enamizni katta amakimning nomi bilan chaqirgandilar. Men yosh bola edim. Sal yodimda qolgan. Demak, har doim shunday atagan ekanlar-da. Dadam rahmatlik esa onamni onasi derdilar. Lekin ismlarini aytarmidilar, yo'qmi? E'tibor qilmagan ekanman. Ha, sabr. Kelaver, kelaver. Ya, sartarosh. Yo, boy, endi sartarosh ham bo'ldi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'tiringlar, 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 o'tiringlar. O'tiringlar. Ke, o'rta. Yo, bismillah. Qalbir duo qilish. Iloho, amin. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Qishlog'imiz bundan ham obod bo'lsin. Alloh akbar. Qani, yaxshimisizlar? Yaxshi keldingizmi, rais bo'? Zeytirmayaptimi? Ha, yo, yaxshi, yaxshi. Didilayni aytaymi? Ya, ay dardini, ichindagi dardini, kamchiliklarini aytgin. Bularga aytmasang kimga aytasan? Men endi o'rtoq qandoq bo'lar ekan. Ya, qandoq. Endi rahmat, rahmat. Xijolat bo'lib ayta olmayaptilar. Bo'lmasa siz ayting. Men aytaman. Ayting. Men buni bilaman. Qani? Bu yoshligidan daraxtni yaxshi ko'radi. Yangi-yangi navlarni yaratadi. Faqat bunga yer kerak, yer. Yer. Ha, bo'ldi. Bir 3 gektar yer bo'lsa shunaqangi bog' qilardiki. 3 gektar? Ha. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Harakat qilamiz. Ja 3 gektar emas-u. Mayli. 1 gektar qilib beramiz. Harakat qilamiz. Keyin meni ham bir iltimosim. Boya yo'lda aytdim, mashinada shu yo'limiz bilan kanalizatsiyani qilib bersangiz juda ham yaxshi bo'lardi. Albatta. Bularni ham ko'rib chiqyapmiz. Ilohim. Nasib qilsa, ilohim. Shahar bilan qishloq bir xil bo'ladi. Faqat sabr qilish kerak. Albatta. Rahmat. Bu yana qishloq deydilar. Qishloqdagi 264 ta xonadon bo'lsa, bir-birini juda ham yaxshi bo'ladi. Lekin men ochig'ini aytishim mumkin. Bizning xalqimiz yaxshi kunda, yomon kunda bir-biriga mehr oqibatli. Ayniqsa yomon kunlarda. Shuning uchun mana shu xalqimizga ko'z tegmasin. Ha, sabr tog'a. Bitta duo qilsangiz. Endi xizmatchilik, boshqa uylarga ham kirishimiz kerak, boshqa xonalarga ham kirishimiz kerak. Men rais bova bilan xizmatchilik. A, endi bir keldinglar, bir ovqat-povqat deganda. Albatta, kelasi safar birinchi sizning xonadoningizga kelamiz. Ha, bitta duo qilsangiz. Xo'p, iloho amin. Xudoyim taolo xonadonlarimizga tan sog'li, xotirjamlik bersin. Alloh ishingizga rivoj bersin, charchamanglar. Akbar, rahmat. Xush kelibsizlar. Rahmat sizga. Rahmat. Qani? Ey. Yo, bismillah. Ey. Qani, qani, qani. Ey.
salam. Rahmetler, sabuliler. Sağ bugün, aman bugün. Yaşlı günlerde konuşuyor ilgili var. Ha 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 ha. Bu masada sabır ama ki, şu masallar bu işi kelamız. Hadi yazıp aldık ki, elbette kelamız. Kütüğümüzde. Rahmet, rahmet. Salam at bugün. Kan iyiyle. Orta rahmet. Bu da sağ bugün, aman bugün. Ha şeker. Yaşlı var iyi. Kan reis bu. Ben eşine kagaf. Bu etkilerinde 256 ta hanedanla bir tanesi sabırı oy bölerdi. Ha ha, cüde yaşlı insanlar. Belki kışlalarımız, halkımız şuna kadar. Sadda, samimi. Yaşlı insan ekerler. Kuddu beni bir umur kütkende kütü aldılar. Bizim kışla adamları bana şuna kadar. Kuddu bir umur kütkende yıkılıp kütü alışadı. Samimi, ne samimi? Samimi insanlar. Sancar, bana kütken sefer. Hani ki, kalıcağına kalıcağına bir ara kaldı. Kilişleri anlatın, asalleştirdik. Ne deyiz? O da yıkar, ne deyiz? Kudanın mehmanı dedi mi? Keçe Abduvali ve Ubulan kelgen tağası ham Kudanın mehmanı bulgen iken de. Men ahmak, hatanımı koşulup, mehmanını haydamasam, bunday roq qildim. Nima? Shu ikkita odam to'lamni yarim talatarmidi? Yana xotinim quruq kelibdi deb Abduvalining qo'liga qaraganicha. Mana bu otanikiga ham ikki birday quruq kirib bordik-ku. U qo'limizga ham qaragani yo'q. Xomkalla. Ay sağa? Öyle be. Ben bu konuda onun kimdi ki? Bu kışlağımızın en çok yüklerinden Salıcan'ın ki. Salıcan'ın kendi kimi? He. Bu masa şöyle kiramız. Mayne, mayne. Kanı yürüyün. Kanı yürüyle, yürüyle. Sakavatli bağlar, azım deryalar, osmonobar dağlar. Bunlar tabiatımızda. Dadası, su içersin mi? İçemem. Burası, Çankada olan. Ne maşı olukun? Mahallede toy boğdu. Yaşşı, toy boğsan. İşi takıl attı. Sen borur, ağzım karım ama. Salıcan! Uyudun mu sen? Hazır. İyi. Assalamu aleyküm Reis Bey. Yaşlı mısınız? Sağlığınız yaşlı mı? Assalamu aleyküm. Mehman yaşlı mısınız? Salıcan! Bu kişi Vazirliğinden, bu kişi Tuman'dan. Ali, kışlağımızın ahalisini, kanaka yaşadığını teşhir yürüyüştü. Yaşlı da? Yaxshi, xush kelibsizlar. Uzun yaşımızda? Yaxshi, Xudoga shukr, yaxshiman. Atiz. Xan rais bo'l, mehmonlarni ichkariga taklif qiling bo'lmasam. Yo'q, rahmat. Ishlarimiz ko'p bizda. Shu yerda gaplashib qo'ya qolaylik. Ha. Mayli kuya, lekin kelinimiz noyopganida ayvonda o'tiramiz. To'g'ri. Xo'p, xo'p, xo'p. Sizni tushuntiribman. Xo'p de, xo'p de, xo'p de, xo'p de. Bu shunaqa. Olib kiring, olib kiring. Kelinglar, rais bo'l. Nima bo'lmaydi? Xo'p de, xo'p de. Kelinglar. Xo'p, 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 xo'p. Kelinglar. Marhamat. Onası, dasturxonni yoz. Rais bu. Ha. To'y bo'layapti deyman mahallada. Bu Olimjon qizini chiqaryapti. Ha. Ishqilib, to'y bo'lsin, to'y bo'lsin. Ha. Qani yuringlar. Ha, Abduvaliya, Abduvaliya. Ha, shunaqa darding bor ekan. Kecha shu xaltani tashab ketsang bo'lardi-ku, ha. Esingdan chiqib qopti-da, tog'a, urushma. Esingdan sen. Men qara, endi sen o'zing kirib tashlab chiqaver. Men shu yerda tura turaman. Eri safarga ketgan ayolni uyiga yoshi katta odam kirsa bo'lmaydi. Ha, sen yoshsan. Bildingmi? Bor, tashab chiqib. Tez chiqaman. Ha, tez chiq, qop ketmagin. Xo'p, bo'ladi. Voy.
Assalomu alaykum yenge. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Uzr, bezovta qildim. Akangiz yo'q edilar. Yo'q, akam shart emas. Sahob aka bilan bir kelganimizda aytuvdim esingizda bo'lsa. Sahob aka kelmagandilar. Mashinalarda qolib ketgan edi shu. Dadam berib o'rgandilar. Avora bo'libsiz-da? Yo'q. Avorasi bor. Mayli. Xo'p. Sog' bo'ling. Rahmat yenge. O'tinglar. Xo'p, rahmat. Negadir tez kelib ketdi-ya. O'tgan gal gaplarimni eshitib qolmadimikan, ha? Eshitsa eshitar. Ol bo'lsa jane. O'z ishlaring yaxshimi? Rahmat. Aka ukalaring yaxshimi? Ey. Shloqqa otangni oldiga borib turibsanmi? Ha, borib turibman, rais bo'l. Rahmat, yaxshilar. Barakat ol, barakat ol, barakat ol. Va alaykum assalom. Keling qizim. Bolalar yaxshimi? Tinchmisizlar? Endi Solijon, men mehmonlarni tanishtirib o'tsam. Bu kishi vazirlikdan. Bu kishi hokimiyatdan. Bular qishloqma qishloq yurib, xonadonma xonadon yurib, har bir yashayotgan fuqaroni yashash sharoitini, hol ahvolini, kamchiliklarini so'rashyapti, o'rganishyapti. Qanaqa kamchiliging bor? Shunaqami? Muammo? Yo'q, hech qanaqa muammo yo'q, rais bo'l. Tortinmasdan aytavering. Bu yaxshi bola, juda mehnatkash. Bular yetti o'g'il. Mana shu hovlida 3ta aka-uka oilasi bilan turadi. Endi gapi qisqasi bularga uy joy kerak. Yer bo'lsa ham bo'ladi. Bular ko'pchilik qo'li gul o'zi qurib olishadi. Ha? Yozib qo'ying bo'lmasa bularga yer. Mana shu hammasi hal bo'ladi. Iloyim, iloyim. Rahmat, rahmat sizga. Onasi. Ey rahmat, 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 rahmat. Mana, mana bizni qishloq joydan choydan oling. Ey rahmat, rahmat. Mana, oling, oling, oling. Ey yashay, olinglar. Mehmon, choydan oling. Olinglar. Rahmat, rahmat. Olinglar. Qani, tatib ko'ring. Qani. Choydan oling. Oh, olinglar. Baraka topsin. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Juda ham shirin. Ha, baraka topgin. Lekin juda ham shirin bo'pti. Ey, Solijon. Oyning 15-i qorong'i bo'lsa, 15-i yorug'da ishladi. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Ha? Lekin rais ota, mana shu urf-odatlarni shaharga ham o'rgatish kerak. To'g'rimi gapim? To'g'ri, to'g'ri. Mehr oqibat degan narsalar bor. To'g'ri. Ah, uzra. Bemalol, bemalol. Solijon, bu kichkina ukaning ishi yaxshi bo'lib ketdimi? Yaxshi. Ishga kirdimi? Tashkilotlarga hujjatlarni topshirib qo'yganmiz. Xudo xolasa yaqinda yaxshi xabar bo'lsa kerak. Ha, ayla, iloyim. Iloyim, yaxshi bo'ladi hammasi. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Aytganingiz kelsin. Baraka topasiz. Baraka top. Oling xon rais bo, oling. Rahmat, rahmat, rahmat. Ha, Gulasar. Qalaysan? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi yetib oldingizmi? Ha, keldim. İşni ham boshlab oldim. Nima gap? Ha, kecha jiyaningiz keluvdi. Nima? Yaxshilab mehmon qildingizmi ish qilib? Ichkariga kirgani yo'q, shundoq narsalarni tashab ketdi. Kirmaydi-da. Chunki siz bilan menda mana bu yigit va uning xotiniga o'xshab o'zbekchilik yo'q. Urf-odat yo'q. Nimalar deyapsiz? Qanaqa yigit? Qanaqa xotini? Dasturxon ustiga hech qachon non olib chiqib qo'ymaysiz, choy qo'ymaysiz. Nimalar deyapsiz? Sizga o'zi nima bo'ldi? Hech bo'lmasa, xaltasini quruq qaytarmadingizmi? Nima? Ular kerakli odammidi? Ha. Kerakli odamlar. Udumlarimizni, qadriyatlarimizni ushlab turgan kerakli odamlar. Aslida-chi, siz bilan men keraksiz odamlarmiz. U Xudoning mehmoni edi. Xudoning bizga yuborgan
Fayzi barakası edi. Sizge nima buldu? O'zi nimalar deyapsiz? Xo'p bo'lmasa, ko'rishamiz. Mayli. Shaharda yashasam nima bo'pti? Men ham qishloqda tug'ilgan edim-ku. Shaharda tug'ilganimda-chi? Nega ming yillab ajdodlardan kelayotgan urflarimizni unutdim? Nega? Unutdim emas. Xiyonat qildim. Nega? Odamlarni suymay qo'ydimmi? Yo'q. Ularni suyaman. Ayniqsa ishim tushadiganlarni. Esimda. Yoshligimda onam mehmonni shunday kutib olardilar. Xuddi mana bu yigitning xotinidek. Mehmon bo'lgani uchun emas. Odamni odam bo'lgani uchun e'zozlardilar. Chunki bu dunyoda hammamiz ham mehmonmiz. Ota-onamku menga bu qadriyatlarni qoldirgan edilar. Menchi? Men bolamga nima qoldiryapman? Nima? Ha, Boymirza. O'ylanib qopsiz? Ha, yana qaysi oilani tekshiramiz? Tekshirib bo'ldim, amaki. Tekshirib bo'ldim. Aslida men bu yerga har bir oilani tibbiy madaniyatini, qolaversa ahvolini o'rganish uchun kelgandim. Xo'sh. Lekin men bu yerdan juda katta narsa o'rgandim. Nima? Insoniylikni o'rgandim. Insoniylikni.